Ha, ko'rib chiqilyapti. Biz mana Sog'liqni saqlash vazirligida kecha men video konferensiya o'tkazdim hududlardagi onalik bolalik muhofazasiga mas'ul bo'lgan lavozim egalari bilan va birlamchi tizimda ishlayotgan umumiy amaliyot shifokori va patronaj hamshiralari bilan har bir oilada birinchi navbatda qo'l yuvish uchun barcha sharoit bo'lishi kerak. Shu borada har kuni o'sha har bir mahalladagi salomatlik maktablari orqali buni bajarishga biz harakat qilamiz va barcha choralarni ko'ramiz. Targ'ibot ishlarimizni o'sha mahallada obro'ga ega bo'lgan insonlar orqali bajarishga. Uni oldida albatta tibbiyot xodimi bo'lishi kerak. O'sha patronaj hamshira, umumiy amaliyot shifokori va bu borada biz qayta-qayta va muntazam targ'ibotni olib borishimiz kerak. Bir marta hoy maskangni kiy degan bilan hech nima bo'lmasligini biz ko'ryapmiz. Demak, turmush tarziga aylanadigan darajaga erishishimiz kerak. Men bir necha bor qaytardim, biz endi boshqacha yashashimiz kerak. Boshqacha yashashimiz bu o'sha oddiy uchta yo'l. Niqob kiyishni bilishimiz kerak. Ijtimoiy masofaga rioya qilishimiz kerak va oilada qo'l yuvish madaniyatini hayot tarziga aylantirishimiz kerak. Tez-tez o'sha men o'zim qishloqlarda yurganimda ba'zi bir xonadonlarda qo'l yuvish madaniyati bo'yicha hech qanday tasavvur yo'q. Obdasta endi u sanitar epidemiologik nuqtai nazardan ziyonliroq anjomga aylanyapti. U ana o'sha umivalniklar masalasi. Unda o'sha qo'l yuvganda umivalnikning tuvmachasi faqatgina qo'lni bir nuqtasigacha tegadi. Unda bemalol suvda qo'l yuvib sochiq tutish madaniyati bu oiladagi tibbiy madaniyatni naqadar muhim ekanligini va uni har xil tanlovlar va jozibali targ'ibot yo'llari orqali qilishimiz kerakligini biz tushundik. O'sha eng ozoda oila, eng tibbiy madaniyat yuqori bo'lgan uy bekasi degan tanlovlarni e'lon qilib biz o'zi targ'ibotni eng asosiy yo'llardan bittasi o'sha ma'ruzalardan tashqari ma'ruzalar ham hozir ishlamayapti. O'sha ijtimoiy tarmoq orqali, o'sha tarqatma material orqali va tanlovlar orqali tanlovni ham elektron variantda o'sha ijtimoiy tarmoq orqali o'tkazish choralarini ham biz ko'ryapmiz. Yo, faqat intizomga rioya qilish kerak, nafaqat fuqarolar, balki ijrochi o'sha muassasani xodimlari, ishchilari. Misol uchun men o'zimni misolimda keltiraman. Men butun respublikani to'ray davomida aylandim. Bu Qoraqalpoqdan tortib Farg'ona vodiysigacha o'sha mehmonxonalarda bo'ldim, mehmonxonada yashadim va kirishimdagi o'sha niqobni almashtirish, qo'lni temperatura o'lchash orqali men mana to'ray davomida necha marta test topshirgan bo'lsam kasallik aniqlanmadi. Men bu borada nima demoqchiman? Qoidaga aniq rioya qilinsa, sen sog'lom bo'lishing kafolati bor.